kechirgin bizni Alloh. Qaytarsang-da qildik ko'plab gunoh. Berildik besh kunlik dunyo yolg'oniga. Bizdan ranjiding yaratgan Alloh. Yaqinlashtirmayapsan hatto uying yoniga. Imonimiz saqlolmadik toza va sof. Bedavo va bo bilan sinayapsanmi bizni? Bizgamas qushlarga qildirib tavof. Odamlaring shunday jazolayapsanmi? Kechirgin holimizga rahm qil o'zing. G'aflat botqog'ida qoldirma egam. Yolg'iz qoldirmagan, burmagan yuzing. Rahmatingsiz nursiz qoladi olam. Ne bo'lsa taqdir sening qo'lingda. Dardni ham bergan davo o'zingda. Iymon ber. Iymon ber har qavm haqda bo'lsin. Adashtirma barchani. To'g'ri yo'lingda.